Qadim va navqiron Samarqandning chekkasida muqaddas bir qadamjo bor. Bu qadamjo 3 ta dinning vakillarini o'ziga uzoq asrlardan beri rom etib keladi. Ushbu muborak maskan Doniyor payg'ambarning maqbarasidir. Musulmon, Yahudi va Masihiy din vakillari bu maqbarani ziyorat qilgani kelishadi. Rivoyatlarga ko'ra, ushbu maqbarada Doniyor payg'ambarning xoki bor ekan. Tarixdan bilamizki, Doniyor payg'ambar Bobil shahrida istiqomat qilgan. Bu shahar hozirgi Iroq hududida barpo bo'lgan edi. Doniyor payg'ambar o'sha yerda olamdan o'tgan. Darvoqe, qanday qilib bu avliyo odamning xoki O'zbekistonga kelib qolgan? Rivoyat qilishlaricha, buyuk bobomiz Amir Temurning yengilmas lashkarlari Yaqin Sharqdagi barcha davlatlarni osonlik bilan bosib olgan ekan. Ammo ular bir shaharga kelganlarida bu shaharni hech ham mag'lub qila olmadilar. Amir Temur bu voqeaning sababini bilsa-ki, shahar aholisini o'sha yerdagi bir payg'ambarning xoki himoya qilar ekan. O'sha payg'ambar Doniyor edi. Shundan keyin Amir Temur payg'ambarning xokini poytaxt Samarqandga olib kelishga qaror qilibdi. Bugungi kunda ham xalqimiz tabarruk payg'ambarning xoki Samarqand shahrini himoya qilib, aholisiga farovonlik va osoyishtalik olib keladi deb e'tiqod qiladi. Aytganday, nima sababdan bu buyuk payg'ambar turli din vakillari tomonidan bu qadar ulug'lanib, e'zozlanadi? Balki bunga Doniyor payg'ambarning ibratli hayoti sababdir. Bu tabarruk insonning hayoti va faoliyati muqaddas kitob tarkibiga kirgan Doniyor payg'ambarning kitobida batafsil hikoya qilingan. Qariyb 2,5 ming yil avval Bobil shohi butparast Navxatnazar Quddus shahrini qamal qilib bosib oldi. U Xudoning ma'badini vayron qilib, Quddus aholisining aksariyat qismini o'z shohligining poytaxti Bobilga surgun qildi. Surgun qilingan asirlar orasida Doniyor degan bir yigit bor edi. Bu yigitning zehni o'tkir, o'zi zodagonlar oilasidan edi. Doniyorni Navxatnazarning saroyiga olib kelganlardan keyin unga Bobil tili va adabiyotdan tahsil berishdi, yaxshi munosabatda bo'lishdi. Doniyor butparast xalq orasida yashasa ham barhayot Xudoga sodiq qoldi. Butparast Bobil xalqining hudumlariga rioya qilmadi. Doniyorning zakovati Bobil shohini lol qoldirdi. Shoh bir necha marta uni o'z huzuriga chaqirtirib, tushimni ta'bir qilib bergin deb iltimos qilgan edi. Shohning tushlari ta'birini Doniyorga Xudo ochib berardi. Bir necha yildan so'ng esa Bobil shohligi Midiya shohligiga mag'lub bo'ldi. Taxtga chiqqan yangi shoh Xudoning inoyati bilan Doniyorga iltifot ko'rsatdi. Doniyor saroydagi barcha amiru amaldorlarga qaraganda o'z ishini yuksak mahorat bilan bajargani uchun shoh butun saltanat boshqaruvini Doniyorga topshirishni niyat qilib qo'ydi. Buni ko'ra olmagan hasadgo'y amiru amaldorlar Doniyorning davlat boshqaruvi ishlaridan nuqson topishga harakat qilishardi. Ammo Doniyor o'z ishini puxta bajarar, mas'uliyatsizlik va adolatsizlikka aslo yo'l qo'ymasdi. Doniyor barhayot Xudoga sajda etib, kuniga 3 mahal ibodat qilishini hasadgo'y amaldorlar bilardilar. Shu bois ular Doniyorga bu tomondan ayib qo'yishni reja qildilar. Oqibatda munofiq amaldorlarning qistovi bilan shoh bir farmonini imzoladi. Farmonga ko'ra, har bir odam 30 kun davomida faqat shohga sajda etib, faqat
unga ibodat qilishi kerak edi. Barhayot Xudoga sajda etish farmonda qat'iyan man qilingandi. Farmonga rioya qilmagan odam o'limga hukm etilishi belgilab qo'yilgan edi. Doniyor farmon joriy qilinganini bila turib, har doimgiday tiz cho'kib Xudoga iltijo qilaverdi. Amaldorlar Doniyorning Xudoga iltijo qilayotganini ko'rib, shohga xabar berdilar. Shoh bu ahvoldan qattiq tashvishga tushdi. U Doniyorning aybsizligini, o'ziga sadoqatini bilar edi. Ammo hatto shoh ham o'zi chiqargan farmonni o'zgartira olmasdi. O'sha kuni Doniyorni farmonga rioya qilmagani uchun jazoladilar. Uni och sherlar uyasiga tashladilar. Doniyorni sherlar uyasiga olib ketishayotganda shoh baland ovozda unga dedi: "Seni Xudoying qo'liga topshirdim. O'zing doimo sajda qiladigan o'sha Xudo seni asrasin." Shohning o'sha so'zlari hali yangrab turar ekan, sherlar uyasining og'zi katta tosh bilan berkitildi. Ertasi kun tong otgach, shoh shosha-pisha sherlar orasi tomon yugurdi. Qay ko'z bilan ko'rsalarki, Doniyorni sherlar uyasidan chiqarib olganlarida unga aslo zarar yetmagan ekan. Xudo Doniyorni asragan edi. Shohning buyrug'iga binoan Doniyorni qoralagan odamlarni sherlar uyasiga tashladilar. Ular chuqurlikning tubiga yetmasdanoq sherlar ularga tashlanib, g'ajib tashlashdi. Shunday qilib, Doniyor Xudoga sadoqat bilan xizmat qilgan payg'ambar degan nom bilan tanildi. Uni o'z vatanidan surgun qilishgandi. U shohning tushlarini ta'bir qilardi. Xudoga bo'lgan sadoqati tufayli butparastlar uni sherlar uyasiga tashladilar. Ammo unga aslo shikast yetmadi. Doniyor payg'ambarning yana bir xislati bor edi. Ammo ko'p odamlar bundan bexabardirlar. Xudo Doniyor payg'ambarga farishta Jabroil orqali ko'p bashoratlarni ayon qilgan. Ushbu bashoratlar yer yuzida shohliklar va imperiyalarning paydo bo'lishi, qulashi hamda Xudo tanlagan buyuk hukmdorning kelishi haqida xabar beradi. Ushbu hukmdor qisqa muddatga kelib, so'ng o'ldiriladi. Ammo oxir zamonda yana qaytib keladi va yer yuzida Xudoning shohligini o'rnatadi. Doniyor payg'ambarga kelgan vahiy bo'yicha bu shohga hukmronlik, ulug'vorlik va shohlik berildi. Barcha xalqlar, elatlar va urug'lar unga bo'ysunishdi. Uning hukmronligi bitmas tuganmas abadiy hukmronlikdir. Uning shohligi hech qachon buzilmaydi. Bu hukmdor Xudoning tanlangan shohi Masihdir. Muqaddas kitobda yozilishicha, bashoratlarning hammasi Iso Masih hayotida yuz berdi. Iso Masih o'ldirildi, lekin Xudo uni tiriltirdi. Hozir Iso osmonda Xudoning o'ng tomonida o'tiribdi. Oxir zamonda u yer yuziga qaytib kelib, Xudoning shohligini o'rnatadi. U abadul abad tinchlik shahzodasi bo'lib hukmronlik qiladi. Unga ishongan har bir kishi osmon shohligiga kiradi va to abad Xudoning huzuridan bahramand bo'ladi.